Instagramda organizmni tozalash bo'yicha bitta video ko'rib qoldim. O'shani sizlar bilan test qilib ko'ramiz. Yuzimizdagi dog'lar va toshmalar nima haqida gapirayotganini bilasizmi? Yuzimizga qanchalik qimmatbaho narsalar bilan уход qilmaylik, yeyotgan, ichayotgan narsamizga e'tibor bermasak, hammasi befoyda. Bilasiz, organizmimiz 70% suvdan tashkil topgan. O'shaning uchun suvni solamiz. A рис ni biza organizmimizdagi organlar deb olamiz. Yod bu yeb ichayotgan narsalarimizni. Oh! Qaranglar, qanaqa загрязнение bo'lib ketdi organizmimizda. Endi sink, ko'rib turibsizlar, ochuv emas. Hozir kapsulamizni to'rtdan birini bunga solamiz. Ko'ramiz, endi ko'proq hammasini solsak tezroq amalga osharmikan. Sabr yo'q menda. Qaranglar, mani shokim shokda. Organizmni birga tozalashni boshlaymizmi? Keyingi videoda yuzingizdagi dog'lar va ugrilar nimaga chiqayotgan va nima haqida gapirayotganini aytib beraman.